assalomu alaykum azizlar siz tezkor xabarlar kanalidasiz bugun dasturimizda qoraqalpog'istonda tayyorlangan sumarakda orol dengizi namoyon bo'ldi qozog'istonning yangi prezidenti poytaxt ostonani nursulton deb qayta nomlash haqidagi farmonini imzoladi elnur abduraimov raqibini ikkinchi raunddayoq nokautga uchratdi kanurganch o'g'li sevgi iztirobida amirni o'zbekcha gapirtirgan alisher uzoqov bilan uchrashdi endi esa batafsil qoraqalpog'iston respublikasi yong'in xavfsizligi boshqarmasi xodimlari navro'z ayyomining milliy taomi sumalak tayyorladi bu haqda o'zbekiston milliy axborot agentligi xabar berdi sumalak to'la qaynab bo'lgach unda orol dengizining to'lim paytidagi xayritasiga o'xshash surat paydo bo'ldi har yilgi an'anamizga ko'ra 15 besh soat sumalak qaynatdik uni aralashtirish paytida eng ezgu tilaklarimizni tiladik deydi boshqarma xodimlari janobergan prijanov va ruslan hamitov sumalak to'liq pishgandan so'ng ertasiga qozon qopqog'ini ochsak orol dengizining to'lim paytidagi xaritasiga o'xshash rasm paydo bo'lganiga guvoh bo'ldik ilgari turli xil manzaralar aksariyat hollarda qushning rasmi paydo bo'lardi lekin orol dengizi ilk bor namoyon bo'lmoqda qozog'istonning yangi prezidenti qosim jo'mart to'qayev mamlakat poytaxti ostonaning nomini nursulton deb o'zgartirish to'g'risidagi farmonini imzoladi farmon e'lon qilingandan boshlab kuchga kirgan qozog'iston senatining sobiq spikeri hisoblangan to'qayev mamlakatning birinchi prezidenti nursulton nazarboyev o'z vakolatlarini topshirishini e'lon qilgandan so'ng prezident bo'ldi poytaxtni nazarboyev sharafiga qayta nomlash taklifini to'qayev prezidentlik lavozimiga kirishi bilan ilgari surdi professional boksning yengil 61 bir 200 ikki yuz gramm vazn toifasi vakili o'zbekistonlik elnur abduraimov uchta g'alaba uchta nokaut rossiyaning yekaterinburg shahrida tashkil qilingan boks kechasida o'zining navbatdagi jangini o'tkazdi olti raundga mo'ljallangan jangda elnur mezbon bokschi dmitriy hasiyevni ikkinchi raundning o'zidayoq nokautga uchratib g'alabani o'z tomoniga og'dirdi ta'kidlash joiz bu abduraimovning professional boksdagi to'rtinchi jangidagi to'rtinchi g'alabasi hisoblanadi eslatib o'tamiz elnur abduraimov professional boksdagi dastlabki ikkita jangini aqshda o'tkazgan so'nggi jangini esa o'ninchi noyabr kuni yekaterinburgda braziliyalik ayelo meskitga o'n yettita g'alaba to'rtta mag'lubiyat 15 beshta nokaut natijasiga ega sportchiga qarshi o'tkazib birinchi raunddayoq raqibini nokautga uchratgandi sevgi istirobi serialdagi amir obrazi bilan o'zbek tomoshabinlariga yaxshi tanish turkiyalik aktyor kan urgancho'l toshkentga tashrif buyurgani haqida xabar berilgan edi baron ikki filmi rejissyori rustam sadiyevning ma'lum qilishicha kan filmning o'zbekistondagi o'zi bilan bog'liq sahnalari suratga olinib bo'lgunga qadar toshkentda bo'ladi turkiyalik aktyor toshkent shahridagi bir nechta diqqatga sazovor joylar jumladan temuriylar tarix davlat muzeyi Amur temur xiyobonida bo'ldi aktyor navro'z saylilari o'tkazilayotgan maydonda ham bo'lib ushbu bayramni nishonlash jarayoni bilan tanishdi kan sevgi istirobida o'zini o'zbek tilida gapirtirgan aktyor alisher uzoqov bilan uchrashdi hamda yaqindan tanishdi alisher uzoqov instagramdagi sahifasida bu uchrashuv haqida men dunyodagi eng baxtli aktyorman deb yozdi bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlaimiz shulardan iborat edi agarda videoroligimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa layk like bilan baholab o'ting agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz подписаться va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling